Assalomu alaykum. Sizlarni Ulmas Medik kanalida ko'rganimdan bog'oyatda xursandman. Bugungi video meningit kasalligi haqida bo'ladi va men sizlarga meningit kasalligini sabablari, belgilari, turlari va davolash yo'llari haqida aytib o'taman. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. O'zingizda fikringiz va savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yoki Instagram, Telegramda yozib qoldiring. Men esa sizlarga albatta javob qaytaraman. Meningit bu nima? Meningit bu miya pardalarining o'tkir yallig'lanishi bilan kechadigan kasallik. Oddiy qilib aytganda, miyaning yumshoq va qattiq pardalarida yallig'lanish holatlari kuzatilsa, meningit kasalligi kelib chiqadi va shu sababdan meningit deb tashxis qo'yishadi. Statistika bo'yicha meningit kasalligi yosh katta insonlardan ko'ra ko'pincha yosh bolalarda tez-tez va ko'p kuzatiladi. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, yoshi katta insonlarda meningit kasalligi yengilroq o'tadi. Yosh bolalarda esa sal og'irroq o'tadi. Meningit kasalligining kelib chiqish sabablari. Meningit kasalligining asosiy kelib chiqish sabablari bu infeksiyalar, bakteriyalar, viruslar, zamburug'lar va shuningdek travma olgandan keyin, ya'ni boshingizni bon joyiga, bon qismiga kuchli jarohat olsangiz, boshingiz bilan bon joyiga ursangiz yoki avtohalokatga uchrasangiz, shu holatlarda ham meningit kasalligi kuzatilishi mumkin. Meningit kasalligi rivojlanishiga sababchi bo'ladigan infeksiyalar, bakteriyalar yoki viruslar odam organizmiga turli xildagi yo'llar bilan tushishi mumkin. Masalan, vazdushni kapilni, ya'ni havo tomchi. Oddiy qilib aytganda, kasal odam aksirganda yoki yo'talganda sog'lom odamning yuziga yoki kiyimlariga yopishadi yoki o'sha yerga nima yetib turgan bo'lsa, o'sha narsaga suyuqlik yopishadi. Keyinchalik sog'lom odam o'sha narsani olib istifoda bersa, olib ishlatsa, meningit kasalligi kelib chiqadi. Yanada oddiyroq qilib aytganda, kasal odam o'sha meningit kasalligiga uchragan odam kun davomida ovqatlanadi, suv ichadi, turli xildagi idishlardan foydalanadi va shuningdek sochiq bilan qo'llarini, betini artadi va tishini yuvadi. Agar kasal odam ishlatgan narsalarni sog'lom odam ishlatsa, albatta meningit kasalligi keyinchalik paydo bo'ladi. Gigiyena qoidalariga rioya qilmaydigan insonlarda ham meningit kasalligi kuzatilishi mumkin. Oddiy qilib aytganda, ovqatlanganda yoki biron narsa iste'mol qilganda qo'llarni yuvmasdan iste'mol qilsa yoki yuvilmagan sabzavotlardan, mevalardan, ko'katlardan iste'mol qilsa, shu sababdan ham meningit kasalligi kelib chiqishi mumkin va shuningdek qon orqali o'tish xususiyatiga ham ega. Oddiy qilib aytganda, kasal odamning burnidan qon ketsa yoki biron qo'lini kessa qon ketsa shu sababdan yoki kasal odamga ishlatilgan shpresni sog'lom odam ishlatsa shu sabablardan ham meningit kasalligi kelib chiqishi mumkin. Meningit kasalligi rivojlanishining keyingi sabablari bu hasharotlar chaqqanda, ya'ni chivin yoki kana shularga o'xshash hasharotlar chaqqanda meningit kasalligi kelib chiqishi mumkin va homiladorlik davrida meningit kasalligi onadan bolaga o'tish xususiyatiga ega. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, organizmning bo'yin qismida yallig'lanish holati ro'y berayotgan bo'lsa, ya'ni tanadagi biron organda yallig'lanish holati ro'y berayotgan bo'lsa, shu sababdan ham meningit kasalligi kelib chiqishi mumkin. Masalan, buyraklarda yallig'lanish holati ro'y berayotgan bo'lsa yoki jigarda, nafas olish sistemasida yoki ovqat hazm qilish sistemasida yallig'lanish holatlari kuzatilayotgan bo'lsa, shu sababdan ham meningit kasalligi kelib chiqishi mumkin. Meningit kasalligining asosiy belgilari. Meningit kasalligining asosiy belgilari kutilmaganda kuchli bosh og'riqlar,
tana haroratining 39 gradus va undan baland bo'lishi holatlari kuzatiladi. Holsizlik, tez-tez qayt qilish, ya'ni qusish holatlari kuzatiladi. Holsizlik va komaga tushish holatlari kuzatiladi va shuningdek sudruk berish holatlari ham kuzatiladi. Terining, ya'ni tananing yuzasida turli xildagi toshmalar paydo bo'ladi va terining rangi ko'pincha oq rangga o'zgarishi holatlari kuzatiladi. Meningit kasalligining keyingi belgilari bu oyoqlarning bukilib qolishi holatlarining kuzatilishi va shuningdek tashqarida yoki ichkarida svetning yorug'ligi va shuningdek tashqarida yoki ichkarida bo'lib o'tayotgan baland tovush yoki baland muzikalar, shu kabi holatlar ham meningit kasalligiga bor insonlarda yoki meningit kasalligi bo'lib o'tayotgan insonlarda juda ham yoqmaydi va o'zlarini yomon his qilishadi. Meningit kasalligi ikki turga bo'linadi: birlamchi va ikkilamchi. Birlamchi bu boshning qismida, boshning bron qismida infeksiya, virus, bakteriya shulardan birontasi tushsa, bir necha minut yoki bir necha soatlardan keyin tipaga aytib o'tilgan belgilar kuzatilaveradi. Meningitning ikkinchi turida esa, ya'ni meningitning ikkinchi turi bu organizmda anchadan beri, necha oylardan beri yoki necha yildan beri yallig'lanish holati kuzatilayotgan bo'lsa, ya'ni bironta organda, masalan, buyraklarda yoki jigarda, yurak sistemasida yoki nafas olish sistemasida, ovqat hazm qilish sistemasida shu kabi organlarda bu yallig'lanish holatlari kuzatilayotgan bo'lsa, ya'ni anchadan beri yallig'lanish holati kuzatilayotgan bo'lsa, shu sababdan keyinchalik meningit kasalligi paydo bo'ladi. Ya'ni boshqa organlar tufayli, boshqa organlarning yallig'lanishi tufayli meningit kasalligi kelib chiqadi. Meningit kasalligini uy sharoitida davolasa bo'ladimi? Meningit kasalligini uy sharoitida davolash mumkin emas. Kimdaki, ya'ni bron qarindoshingizda yoki o'zingizda shunaqa meningit holati kuzatilsa yoki his qilsangizki shunaqa holat ro'y beryapti, zudlik bilan tez tibbiy yordam brigadasiga telefon qilib ularni chaqirish kerak yoki bron yo'lini topib o'zingiz bolnitsaga borishingiz shart va zarur. Chunki meningit kasalligini qancha tez oldini olsangiz, shuncha o'zingizga yaxshi yoki o'sha qarindoshingiz yoki farzandingizga yaxshi. Agar oldini olmasangiz, qancha kech oborsangiz bolnitsaga yoki kech chaqirsangiz tez tibbiy yordam brigadasini, u meningitga chalingan odam halok bo'lishi holatlari ham kuzatilishi mumkin. Shu uchun vaqt o'tkarmasdan tezlik bilan o'sha odamni, meningitga chalingan odamni tezroq bolnitsaga yetkazish shart va zarur. Albatta, u yerda davolaydigan o'sha vrach, doktor vaziyatni ko'rib, o'zi turli xildagi antibiotiklarni yozadi va davolaydi. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, meningitning bakteriyali, ya'ni bakteriyali meningit, infeksionni meningit va zamburug'li meningit, bularni davolasa bo'ladi. Agarda siz vaqti o'tkarmasdan bolnitsaga olib borsangiz, davolasa, oxirigacha davolab tuzalsa bo'ladi. Agarda vaqtiga olib bormasangiz, keyinchalik bosh og'riqlar, tana harorat ko'tarilishi, shu kabi asoratlar qolib ketishi mumkin. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, virusli meningit davolab bo'lmaydi, chunki virusli meningit uchun hali hech qanaqa dori o'ylab topishgani yo'q. Olimlarimiz o'ylab nima qilyapti, lekin haligacha aniq bir dori, tabletka yoki ukollarni o'ylab topishgani yo'q. Shuning uchun virusli meningitni davolab bo'lmaydi, faqatgina oldini olish uchun turli xildagi antibiotiklar yoki protovirusni deydi, shu viruslarga qarshi dorilarni iste'mol qilib, oldini olib shunaqa qilishyapti. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun meningit kasalligining eng asosiy to'rtta belgilarini aytib o'taman. Birinchisi, bu kutilmaganda
boshning kuchli og'rishi, ikkinchisi tana haroratining 39 va undan baland bo'lishi, uchinchisi tez-tez qayt qilish, ya'ni qusish holatining ro'y berishi, to'rtinchisi kimdaki meningit kasalligi holati ro'y bersa, o'sha insonda yoki o'sha bolaning bo'yni va boshning orqasida kuchli og'riq bo'ladi va boshi orqaga qarab ketgan bo'ladi. Mana bundoq o'sha insonlar boshini oldinga qarab bundoq qara olmaydi. Chunki ularda kuchli og'riq bo'ladi va orqadagi mushaklar tortilgan bo'ladi. Shu sababdan ular oldinga qara olmaydi. Agar sizlar shu holatni ko'rsangiz yoki buni tanishingizda, bolangizda, buni qarindoshingizda shunaqa holat ro'y bersa yoki o'zingizda vaqtni o'tkarmasdan tezlik bilan tez tibbiy yordam brigadasini chaqirib yoki bolnitsaga borishingiz shart va zarur. Qancha tez borsangiz, shuncha tez oldini olgan bo'lasiz. Qo'ldan kelguncha tushuntirishga harakat qildim. Agar tushungan bo'lsangiz juda xursandman. Agar tushunmagan bo'lsangiz yoki qanaqadir savollaringiz bo'lsa, albatta Telegram, Instagram yoki kommentariyaga yozib qolding. Javob qaytaraman.